Ko'z ketadi, qaltirar tanam. Tush bashorat qiladi yana. Manzara ko'rsatadi sani. Yakuni zo'r tugasa hanam. Qo'rquvdan oqaradi sochi. Inson bo'lsa shunchalar ojiz. Uyg'onishga bo'lsa iloji. Ko'z ochilib, xotira qochar. Nafs chap tomon olib qochadi. Запрет narsalarga ko'zlaringni ochadi. Asta intilasa ko'nikasan, qasddan izlasa qoniqasan, lol qoldiradi yo'q aqlida nozadi. Har kim keladi, xumorini bosadi. Har kim so'ylar kelajagim toza deb, lekin bor ekanki nafs yo'llarini to'sadi. Kelajakka qaraginda hisob chiqarmikin yuragingda? Sani tashvishlar, yana mishmishlar, asab tolalaringni yana tishlar. Kun o'tib borib, asta o'zgarishga tobora jam sarosima sari mayda qadamlar va borib. Bugun kimsan u, ertaga kim bo'lasan u? Negadir buni o'ylab farosatda qolasan u. Kimlarga ko'rinamaksan, amalingni ko'rinadi ko'rdi aksi. Ko'p odam ko'zlari ko'rdi maksimal, hayotida ko'rishadi nafsi raqsin. Hayoting achinarlimi, aytchi? Qilmishingga hayot bersa сдачи. San nimalardan rozimassan? Bu hayotda og'riqqa rozimassan. Yashagan saring o'zgarib hayot. Har kuni surib foydali xayol. Bosgan qadaming bir tomonli. Beradigan javobing savolli. Kimlarga hayotingni maqta? Besh tomonni qavatlab paxta. Bu hayot adolat tarafda. Buni tushunmaganlar karaxtir. O'zgarishsan, gulim, ahvolingga bir qara. Kalta yubka, lab bo'yi qo'ydi yuzing ham xira. Men tanigan sanamdan qolmabdi-ku asaram. Seni men ketdim desam, tark etibdi vijdonam.